Butun O'zbekiston bo'ylab. Assalomu alaykum, Xon Avtoda akalar. Mashinalarni qaranglar. Xudo xohlasa hammasini zo'r qilib tayyorlab, bozorga чётки qilib, ishga tayyor qilib terib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, 2008-yil Starex motorda, 2009-yil Starex motorda, 2005-yil Starex motorda, 2012-yil Starex motorda, 2012-yil Starex motorda, 2008-yil Starex motorda. Akalar, videomizni Hyundai Porter minadigan, Kia Bongo minadigan tanish bilishlarga jo'natib qo'yasizlar. Xudo xohlasa zo'r manfaatli videolarni qo'yib boramiz kanalimizda. Obuna bo'linglar, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Shunaqa mashina olaman deb yurgan tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yinglar. Xudo xohlasa mashinalarimiz rosa ko'p. Bular tayyorlari, xudo xohlasa, mana.